Avatar 6 modelini rasmiy dileridan kelib xarid qilsangiz, 5 yil kafolati bor. Yana qaysi avtosalon sizga bunday imkoniyatni beradi? Endi esa men sizga avtosalon haqida to'liqroq ma'lumot beraman. Bu yerda siz Deepal va Premium klassdagi Avatar avtomobillarining O'zbekistondagi rasmiy dileri xizmatlaridan foydalanishingiz mumkin. Deepal avtomobillariga 3 yil yoki 120 ming kilometrgacha rasmiy kafolat taqdim etiladi. Modellar Deepal SL03 va Deepal SL07. Avatar avtomobillari uchun esa 5 yillik kafolat amal qiladi. Modellari Avatar 6, 7, 11 va 12. Salonimizda barcha mijozlar uchun rasmiy servis xizmati ham mavjud. To'lovlar esa naqd va рассрочка bilan. Рассрочка ga xarid qilsangiz 1 yildan 2 yil muddatgacha beriladi. Xaridingizdan so'ng maxsus bonuslar ham mavjud. Ish vaqti ertalabki 10:00 dan kechki 21:00 ga qadar. Manzilimiz Tashkent, Indeks R 3-blok.